Biz 3 kishi sheriklikda avtomobil ehtiyot qismlari savdosi bilan shug'ullanamiz. Men mahsulotlarni yetkazib berishga mas'ulman. Ikkala sherigim do'konda turadi. Savdoga ular mas'ul. Tovarlarni Qo'qon, Toshkent va ba'zan Samarqanddan olib kelaman. Shunda o'zimning shaxsiy mashinamda olib kelib, mashinam uchun yo'l kira olaman. Boshqa odam yollasam 300-350 ming yo'l kira oladigan joyga men 200 ming pul olaman. Chunki o'zim do'kon uchun xizmat qilishim kerak deb shunday qilyapman. Mashinamga gaz va boshqa har qanday xarajatlarni o'z hisobimdan qilaman. Shu pulni olishim to'g'rimi? Avvallari shaxsiy mashinam yo'qligida taksi yollar edik. Sheriklarim ham meni mashinam uchun yo'l kira olishimdan xabari bor. Bu savolni berishim yaqinda bir ilmli kishi aytdilarki, siz faqat mashinangizni gaz va shunga o'xshash xarajatlari uchun pul olishingiz mumkin xolos dedilar. Alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Demak, siz o'zingiz biror bir shirkatda sherik bo'lib turib, o'sha shirkatga yana ikkinchi tarafdan ishchi bo'lib ish haqi olishingiz masalasi ulamolar tarafidan haqiqatda joiz emas deb aytilgan. Endi shunaqa surat bo'lsa, hozirgi siz aytganday bo'lsa, sizda ikkita yo'l bor. Birinchisi, siz o'zingizni o'sha shirkatdan oladigan ulushingizni qanchadir qismga ko'paytirishga talab qilishga haqqingiz bor. Masalan, aytasizki, siz u yerda sheriklaringiz bilan 25% dan ulushda bo'lsangiz, siz o'sha o'zingizni mashinangizni birgalikda ishlatayotganingiz uchun 26% yoki 27% ga o'tib olishingiz mumkin. Bu birinchi masala. Ikkinchisi, hozirgi aytgandek, faqat avtomobilning xarajatlarini, gaz qo'yilishi, yo'ldagi xarajatlarni biror bir o'sha siz umumiy ish uchun ishlatish paytida mashina uchun yetgan zararni zapchastini almashtirish kabi narsalarni qoplab olishlikni o'rtadan olishingiz mumkin xolos. Shunga kabi o'xshagan holatlar juda ko'p bo'lgani uchun hammaga aytadigan taklifimiz, o'zingizni hissangizni sal oshirib olsangiz yaxshi bo'ladi, to'g'ri bo'ladi. Ammo bu o'rinda ba'zi ulamolar bir odam ham sherikchilik bo'lib, ham o'sha yerda ishchi sifatida ishlab oylik olishini, ish haqi olishligini joiz deganlar ham bor. Lekin siz ehtiyot nuqtai nazaridan shunday qilmasangiz durust bo'ladi. Allohu a'lam bissavob.